Ukraina parlamenti o'z faoliyatini yakunladi. Navbatdagi saylovlar bir necha kundan so'ng 21-iyul kuni bo'lib o'tadi. Biz bu saylovlarda Qrim tatarlarining ishtiroki haqida hikoya qilmoqchimiz. Hozirgacha amaldagi parlamentda Qrim tatarlarining 2 nafar deputat tamsil etib kelayotgan edi. Bular Mustafa Jemilov va Refat Chubarovlar. Kutilayotgan saylovlarda esa 8 nafar Qrim tatari 6 partiyadan o'z nomzodlarini ilgari surishgan. Ammo farq shundaki, hozirgacha so'rovlarga ko'ra yetakchilik qilib kelayotgan, ya'ni prezident Zelenskiyga tegishli ko'rilayotgan xalq xizmatkori partiyasida Qrim tatarlari tamsil etilmagan. Qrim tatarlari turli muxolifatdagi turli partiyalardan o'z nomzodlarini ilgari surishgan, jumladan amaldagi deputat Mustafa Jemilov va Refat Chubarovlar ham. Qrim tatarlari yetakchisi Mustafa Jemilovning nomzodi sobiq prezident Petro Poroshenko yetakchiligidagi Yevropa birdamligi harakatidan surilmoqda. Jemilovning Amerika ovoziga aytishicha, saylovda qatnashishdan asosiy maqsad parlamentda Qrim va qrimliklar manfaatini himoya qilishda davom etishdir. U avval ham prezident Poroshenko blokida bo'lgan. Prezidentlik saylovidagi mag'lubiyatdan so'ng bu blok qayta tuzilgan. Ayni paytda Yevropa birdamligi parlamentga o'tishi taxmin qilinayotgan 4 partiyadan biri. Shunday bo'lgan taqdirda Jemilov deputatlikka qayta saylanadi. U partiya tomonidan e'lon qilingan nomzodlar ro'yxatini dastlabki beshligida. Qrim tatar faollaridan yana biri va Ahmad Chig'oz ham Poroshenko blokidan surilyapti. U partiya ro'yxatida 8-chi o'rinda qayd qilingan. Milliy majlis raisi deputatlik vakolatini yakunlagan Refat Chubarov Ukraina xavfsizlik xizmatining sobiq raisi Igor Smeshko yetakchiligidagi Kuch va Adolat partiyasidan qatnashmoqda. Partiyani nomzodlar ro'yxatida Refat Chubarov 3-chi o'rinda ko'rsatilgan. Ammo Kuch va Adolat parlamentga o'tishi ehtimol qilinayotgan siyosiy partiyalar qatorida qayd qilinayotgani yo'q. Ukraina parlamenti uchun o'tayotgan bu safargi saylovlar Qrim tatarlarining yosh avlodi siyosiy maydonga kirib kelayotgani bilan ham kuzatiladi. Ukraina ekologlar partiyasi nomzodini qo'ygan jurnalist Gayana Yuksal shunday yoshlardan biri. Uning aytishicha, Qrim tatarlar orasida yosh siyosiy liderlar yetishib kelyapti. Bu yoshlarda ham parlamentga o'tish ehtimoli mavjud. Русские татары были такой консолидированной силой, когда принималось решение, допустим, Курултаем или Меджлисом, то большинство крымских татар вот ту политическую силу, которую рекомендовали, поддерживали. В этот раз мы продемонстрировали то, что мы можем работать, и самое главное то, что украинские политические партии, которые здесь есть, они согласны брать крымских татар и включать их в свои списки. Bu galgi siyosiy kampaniya bir tomondan Ukrainadagi siyosiy partiyalar Qrim tatarlarni o'z safiga qo'shishga hozirligini ko'rsatgan bo'lsa, boshqa tomondan Qrim tatar yetakchilari yosh siyosiy faollarni tayyorlamayapti degan qarashlarni ham inkor qildi. Siyosiy maydonga mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga hozir yosh avlod kirib kelayotgani ko'rinmoqda. Что это не так. У нас, пожалуйста, есть люди и молодые, в том числе, такое вот поколение 35+. Возраст, в принципе, очень хороший для политики, которая заявила о том, что да, вот мы готовы участвовать. Рустам Умеров, Тамила Ташева, кабы ёш Крым татар фаоллары, Украинада машхур болган кошықчы Вакарчук етакчилигида, янги ташкил етилген Овоз партиясыда. Журналист, ахпарат вазыры орынбасары Эмина Джиппар, амалдаги бош вазыр Владимир Гройсман партиясыдан сайлоуда катнашышмокта. Гаяна Юксалнинг такитлашча, сайлоу натижасы кандай болушудан кати назар. Ёш Qrim tatar siyosatchilari uchun ham asosiy maqsad Qrim va qrimliklar manfaatini himoya qilish bo'lib qoladi. 4 5 kandidatov.
Два проходят с европейской солидарностью, возможно, прохождение двух, а может быть, одного кандидата от партии «Голос». И под вопросом, ну, во всяком случае, надеемся на прохождение кандидата от партии «Сила и честь». Вот такие вот прогнозы, которые уже сейчас вырисовываются. Ну, вы знаете, что ситуация меняется очень быстро. Украина парламенты учен сайлоулар 21 июль куны болып отады. Унда өз номзадларын депутатлыкка сүрәткән 8 нафар кырым татарларының имконияты барчасы да юқоры дейш қиын. Айныкса, бу номзадлар айны пайта парламент сайлауларда қатнаш еткен партиялар орасыда естәкчі көрілеткен халқ хызматкорыны тамсыл етметкені инобатке олынса. Америка овозы үчін Киевтан Малик Мансур.